Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yangi kanalga ham aytib o'tganman. Ayrim voqea hodisalar yoki fikrlar yuzasidan fikrlarim bilan o'rtoqlashishim mumkin deb ogohlantirgandim. Mana bugun shu birinchi videoni boshlaymiz bu masala bo'yicha. Ya'ni kecha shunaqa post kelib qoldi Telegramda. Hozir shunaqa zamon bo'lib qoldi. Kimdir nimandir videoga oladi yoki kimdir nimandir yozadi-da, endi to'g'rimi, noto'g'rimi tagida yozadi-da. Shuni tarqatvoringlar deb tashlaydigan bo'lsa, uni tarqatvori juda ko'p chiqaveradi. Ya'ni o'ylab ko'radigan, haqiqatdan bu to'g'rimi yo'qmi deb baholab ko'radigan odamlar nisbatan kamroq. Umuman olganda, qanaqa informatsiya keladigan bo'lsa ham sizga, buni bitta o'ylab ko'rib, ozgina qidirib, keyin shunga qarab bir fikr qilsangiz yaxshiroq bo'lardi. Umuman olganda, o'sha postda aytilganki, mobil telefonlar haqidagi post edi. Postda aytilganki, olimlarning fikriga ko'ra, aniqlashtirish olmanimizcha, mobil telefondan gaplashganda chap quloq bilan gaplashish kerak, o'ng quloq bilan gaplashadigan bo'lsa, zarari ko'p bo'ladi, miyani to'g'ridan-to'g'ri zararlaydi deb aytilgan. Mana doktorlar biladiki, ayniqsa lor mutaxassislar biladi, sababi ularning mutaxassisligi bu. O'ng quloqmi, chap quloqmi, buni miya bilan aloqasi, miyagacha boruvchi yo'li, boshqasi hammasi bir. Bir xil, ya'ni o'sha mobil telefonni zarari bo'ladigan bo'lsa, o'ng quloq bilan gaplashilsa ham, chap quloq bilan gaplashilsa ham zarar. Va o'sha postda ikkinchi bandi shunday ediki, mobil telefondan chiqadigan radiatsiya nurlari insonni zararlaydi. Shuning uchun kechqurun uxlashdan oldin bu telefonda paleot rejimi deymiz, o'sha rejimga qo'yib uxlash kerak deyilgan. Mobil telefonlarda hech qanaqa radiatsiya nuri chiqmaydi. Radiatsiya nuri bu radioaktiv elementlarni parchalagan paytida chiqadi. Mobil qurilmalardan yoki boshqa mana o'zingiz qurilmangiz bor, konteyner bor, boshqa bu qurilmalardan hech qaysi biridan radiatsiya nuri chiqmaydi. Bulardan boshqa nurlar chiqadi. To'g'ri, nur chiqadi, lekin boshqa nurlar chiqadi. Umuman nurlarda har xil bo'ladi, to'lqin uzunligi qancha uzun bo'ladigan bo'lsa, shuncha zararli hisoblanadi. Bizga ko'rinuvchi nurlar eng to'lqin uzuni bu qizil nurlar hisoblanadi. Bu ko'zni oqsillarini ta'sirlaydi. Ko'zni oqsillarini ta'sirlash natijasida bizga ko'rinadi bu nurlar. Ko'rinuvchi nurlar bu eng to'lqini uzun nurlar hisoblanadi. Bu qizil nurlar. Endi bularni ostida noionlovchi nurlar deyiladi. Ya'ni ionizatsiya bo'lmaydi bu nurlar ta'sirida, noionlovchi nurlar deyiladi. Biz bu nurlarni faqatgina issig'ini seza olamiz. Bu nurlar bizga ta'sir qilsa, organizmga ta'sir qilsa, ozgina isitishi mumkin. Noionlovchi nurlar, shunaqa nurlar, bular faqatgina issig'ini seza olamiz. Bu qizil nurlarni ostida infraqizil nurlar turadi. Infraqizil nurlarni ostida mikroto'lqinlar hamda radio to'lqinlar turadi. Ya'ni joylashish nuqtai nazaridan o'sha ko'rinuvchi nurlar bular zarari yo'q. Va undan keyin noionlovchi nurlar, bu noionlovchi nurlar ichiga mana shular kiradi. Infraqizil nurlar, radio to'lqinlar, mikroto'lqinlar bu narsalar kiradi. Bular bizning ko'zimizga ko'rinmaydi, lekin issig'ini sezamiz. Quyoshdan keluvchi infraqizil nurlarda ham issig'ini sezamiz, shuning uchun ham quyosh isitadi bizni. Va mobil qurilmalar, mobil telefonlar aynan radio to'lqinlarda ishlaydi. Bu radioaktiv nurlar emas, bu radio to'lqinlar, bu ikkalasi butunlay boshqa narsa. Va yana bir marta aytib o'taman, biz bularni issig'ini sezishimiz mumkin. Bular juda quvvatli bo'ladigan bo'lsa, juda kuchli bo'ladigan bo'lsa, bizni kuydirishi mumkin. Telefonda gaplashgan paytingizda miyani kuydirishi mumkin. Uyimizda turgan mikroto'lqinli pechimiz bu mikroto'lqinlarda ishlaydi. Radio to'lqinlar, mikroto'lqinlar deyarli bir-biriga juda yaqin. Mikroto'lqinli pechimiz mikroto'lqinlarda ishlaydi va mikroto'lqinli pechlarda quvvati 50 vattdan boshlab 2 kilovattgacha bo'ladi. Agar mikroto'lqinli pechga biz ochib turib kallamizni suqadigan bo'lsak, boshimizni suqib turib bu mikroto'lqinli pechni ishga tushiradigan bo'lsak, bu miyamizni eritib yuborishi mumkin, qaynatib yuborishi mumkin. Mikroto'lqinli pechlar haqida narigi kanalda bitta videomiz bor edi, kirib ko'rib tanishsangiz bo'ladi. O'sha qo'yilgan, masalan, ovqat qo'yamizmi, mosh qo'yamizmi, buni chizog'i suvni isitishga asoslangan.
o'sha mikroto'lqinlar yordamida suv isiydi, suv isigandan keyin atrofdagi narsalar ham isiydi. Xuddi shunaqa biz agar boshimizni tiqadigan bo'lsak, bu boshimizga ta'sir qiladigan bo'lsa, endi boshlaganimiz. Boshimizni tiqadigan bo'lsak, bu suyakka ta'sir qilmaydi, ichkariga o'tib turib, miyamizdagi suyuqlikni qaynatib yuboradi. Lekin naqli bor odam bunaqa narsa qilmaydi. Hamda bu mikroto'lqinli pechlar ekranizatsiya qilingan. Ekranizatsiya deganimiz o'sha kamerasi, istiluvchi kamerasi, alyuminiy folga qog'oz deymiz, hali yaltiroq qog'oz bo'ladi, shu narsa bilan o'ralgan. Bu narsa to'lqinlarni qaytaradi. Mikroto'lqinli pechdan tashqariga to'lqin chiqmaydi. Agar mabodo buzilib qolib, ekranizatsiyasi buzilib, tashqariga to'lqin chiqib ketadigan bo'lsa, bunda bizni kuydirib qo'yishi mumkin edi. Lekin ekranizatsiya qilingan bu kuydirmaydi. Yaqqol misol bunga, misol uchun kimda oshxonasida mebel bo'lsa, oshxona mebeli bo'lsa va bu oshxona mebelni ichiga haligi elektr pechi joylashtirilgan bo'lsa, biladi, o'sha elektr pechi turgan katakni atrofiga ustalar shunaqa yaltiroq qog'oz qoplab ketadi. Ekranizatsiya qilinadi, ya'ni boshqacha aytganda, o'shanda bu pechdan, issiqlik pechidan ichida o't yonadi, uni elektr natijasida spiral qiziydi va ichida munchada go'sht pishishi mumkin, non pishishi mumkin, somsa pishishi mumkin, hamma narsa pishishi mumkin. Lekin tashqarisida mana ozgina oraliq qolib turib, mebelda ozgina oraliq qolib turib, tashqarisida turgan yog'och yonib ketmaydi. Sababi haligi ekranizatsiya qilib o'rab qo'yilgan yaltiroq qog'oz bundan chiquvchi nurlarni o'ziga qaytaradi, natijada orqasiga bu nurlar o'tmaydi va nur o'tmagandan keyin isimaydi, issiqlik ham o'tmaydi. Shuning uchun ham mebelimiz yonib ketmasdan turadi. Xuddi shunaqa mikroto'lqinli pechni ichida ham ekranizatsiya qilingan o'ralgan. Endi hayotda bu dunyoda ekranizatsiya qilinmagan kuchli mikroto'lqinlar chiqaruvchi qurilmalar bor. Bulardan biri radarlar. Bizda o'z talban tepasida turgan yoki uch oyoqda turgan yoki Nexia'ni olib qizib Cobalt olib turgan radarlar emas. Bu haligi aeroportlarda turadigan harbiylarimiz ishlatadigan katta-katta radarlar. Va bu radarlar ekranizatsiya qilinmagan, ya'ni to'lqin chiqaruvchi yuzasini oldi to'silmagan. Agar oldi to'silgan bo'lganda bu bizga foydasi bo'lmas edi. Radarni ishlatishdan hech qanday foyda bo'lmas edi. Shuning uchun ham oldi to'silmagan. Agar bu radarlar ishlab turganda o'rtacha 1 kilovatt quvvatda o'sha to'lqin chiqaradi. Bu radarlar ishlab turganda o'sha radarni oldiga birinchi odam boradigan bo'lsa, bu odamni kuydirib qo'yishi hech gap emas. Bu odamni kuydirishi mumkin. Endi telefonlarda aytdik, bu ham radio to'lqinda ishlaydi, xuddi shu mikroto'lqinga o'xshagan bir xil to'lqin radio to'lqinda ishlaydi va telefonlarda chastotasi bo'ladi. Shu to'lqin chastotasi bo'ladi, bu 900 Hz'dan boshlab 1800 Hz'gacha. Telefonlarning qadog'ini ko'rgan bo'lsangiz, o'sha qutisini ko'rgan bo'lsangiz, yozilgan bo'ladi. Yoki hozir uncha telefon kompaniyalarida reklamasi yo'q hozir, oldinlari bo'lardi, o'sha chastotalargacha ko'rsatib qo'yardi. Va bundan boshqa chastotada bularga ishlashga ruxsat berilmaydi, sababi bundan boshqa chastotalar zararli bo'lishi mumkin. Va 1800 Hz'da ishlovchi o'sha to'lqinlar 1 wattga teng, quvvati 1 wattga teng. 900 Hz'da ishlovchi telefonlardan chiqadigan to'lqinlar bu 2 wattga teng. Ya'ni eng kichik 500 wattlik mikroto'lqinli pech bo'ladigan bo'lsa, buni 500 dan biriga teng yoki 250 dan biriga teng. Va qolaversa to'lqinlar telefonni butun yuzasi bo'ylab chiqadi. Mana shu telefon bo'ladigan bo'lsa, har tarafidan chiqadi. Radarlarda faqatgina bir tarafidan chiqadi. To'plangan, konsentrlangan to'lqin chiqadi. Bunda har tarafidan chiqadi. Shuning uchun biz quloqqa qo'ygan paytimizda faqatgina ma'lum qismi endi bizga ta'sir qilishi mumkin. Qolgan qismi atroflarga tarqalib ketadi. Va umuman olganda o'sha 1 wattdan ham yoki 2 wattdan ham to'liq hamma organizmga ta'sir qilganda ham buning zarari yo'q. Shunaqa tekshiruvlar o'tkazilgan o'sha 2 wattlik, ya'ni
gersda o'lchanganda 900 gersga ega bo'lgan, to'lqin uzunligi 900 gersga ega bo'lgan va buni quvvati, to'lqinning quvvati 2 vatlik telefondan 20 daqiqa davomida uzluksiz foydalanilganda miyani harorati yarim gradusga oshishi aniqlangan. Ya'ni beta'sir emas, ta'sir qoldiradi, lekin yarim gradusga oshadi. Endi miyani shikastlanishi uchun bo'lsa, miyani harorati 4 gradusga oshishi kerak. Kamida 4 gradus, undan ortiq oshgandan keyin zararlar keltirib chiqaradi. Va bu telefonlardan soatlar davomida foydalanilganda ham bunaqa miyani 4 gradusgacha qizdirmaydi. Ya'ni bu nuqtai nazardan mobil telefonlar zararlari yo'q. Shuning uchun endi uzoq ishlatiladigan bo'lsa boshqa zararlari bor. Telefonga o'rganib qolish, vaqt o'g'irlaydi, bu narsalar boshqa zararlari bor. Lekin miyani qizdirishi, miyada rak keltirib chiqaradi, xotirani buzadi, boshqa degan narsalar bular bekor gaplar. Endi mobil qurilmalarda zarar haqida yana bitta narsa aytiladi. Quvvatda turganda, ya'ni zaryadda turgan paytda mobil qurilmadan foydalanish kerak emas. Bunda zarar bo'ladi deyiladi. Umuman ikki xil usulda quvvat oladi, hammalar bilasizlar buni. Bu simli hamda simsiz. Ya'ni bezprovodniy zaryadga deydi, simsiz usulda quvvat oladi. Bu ikkalasi butunlay ikki xil usul hisoblanadi. Simli holatda quvvat olganda o'sha quvvatlovchi qurilmamiz, zaryadni deymizki, quvvatlovchi qurilmamiz tarmoqdan kelayotgan o'zgaruvchan tokni o'zgarmas tokka aylantirib beradi hamda kuchlanishi 220 volt bo'lgan tokni 5 dan boshlab 8 gacha voltgacha kamaytirib beradi. Ya'ni shu ikkita yo'nalishda ishlaydi. O'zgaruvchan tokni o'zgarmasga aylantiradi hamda voltini, ya'ni kuchlanishini pasaytirib beradi. Va natijada o'sha qurilmani atrofida, ya'ni o'sha qurilma deganimiz zaryadlovchi qurilmani atrofida to'lqinlar ajralishni boshlaydi. Ortiqcha energiya hammasi to'lqin sifatida, elektromagnit to'lqin sifatida ajralib ketadi va bu to'lqinda ham inson organizmi uchun hech qanaqa zarari yo'q. Ikkinchi usulimiz bu simsiz usulda quvvatlantirganda o'sha bezprovodniy zaryadligimiz, ya'ni simsiz zaryadlovchi qurilmamiz o'zgaruvchan elektr tokini, tarmoqdan olingan o'zgaruvchan elektr tokini elektromagnit to'lqinlarga aylantiradi. Bu elektromagnit to'lqinlar telefonga ta'sir qiladi. Telefonni zaryadni tushib qo'ysa, telefonga ta'sir qiladi. Telefonga o'tadi, boshqacha aytganda, va telefon bu elektromagnit to'lqinlardan o'zgaruvchan tok hosil qiladi qaytarib. Va bu o'zgaruvchan tok telefonni o'zida o'zgarmas tokka aylanadi va batareykasi quvvat olishni boshlaydi. Ya'ni bunda magnit maydon hosil qilishga asoslangan. Va bu magnit maydonning kuchi shunchalik kamki, bu atrofdagi odamga ta'sir qilmaydi. Umuman, inson organizmi hamma odamlar elektromagnit maydon ostida yashaydi. Sababi yer sharida elektromagnit maydoni bor. Bu taxminan 30 mikroteslaga teng. Elektromagnit maydonining quvvati teslalarda o'lchanadi, bu taxminan 30 mikroteslaga teng. Endi o'rganishlar aniqlanganki, odamlar organizmi bemalol 200-300 mikrotesla bo'lgan elektromagnit maydonda yashay oladi. Bu olimlarning fikri. Endi bundan tashqari hayotiy tajribalar borki, bu 1000 mikroteslada yashovchi odamlar ham juda ko'p. Bu katta-katta zavodlarda ishlovchi ishchilar. Katta-katta zavodlarda juda katta-katta motorlar bor, aylanib turuvchi motorlar bor. Bu motorlarda atrofida elektromagnit maydon hosil bo'ladi. O'sha joylarda 1000 mikroteslagacha quvvatga ega bo'lgan elektromagnit maydonlar hosil bo'ladi. Kimdir shunaqa joyda ishlasa, tasdiqlashi mumkin, o'sha joyda plastik karta bo'lishi mumkin, telefon yoki boshqa qurilmalar qishayib, ozgina deformatsiya bo'lib qoladi. O'sha elektromagnit to'lqini ta'siri ostida. Lekin o'sha joyda ishlaydigan odamlar bemalol sizu biz bilan teng umr ko'radi. O'sha joyda pensiyaga chiqib, nafaqaga chiqadi, bir umr ishlaydi, shu joyda nafaqaga chiqib, nafaqada yashab yuradi. Ya'ni 1000 mikrotesla elektromagnit maydonda ostida ishlaganlar ham ko'pincha zararsiz bo'ladi, zararsiz holatda qoladi. Endi
hazır ettim. Bana katta katta motorlar elektromagnet maydanını hasar kaladı. Bu telefonda bükü varışı mümkün, plastik atılar bükü varışı mümkündü. Telefonda motor üstüne koymuş ki, sen uzakta duradı. O 1-2 metre duradı. Uşu joydagini bükü varardı. Şimdi uydagi zaryatlı uçu kurulmamız. Yani sımsız zaryatlı uçu kurulmamızdı. Üstüne telefonda koymakın yüzgeçe zaryat olmayıdı. O kuşlu bugündeydi, yanıya koysanız ya da uzağa koysanız zaryat alışı mümkün oldu. O kuşlu bugündeydi için de üstüne koymakınız geçer zaryat olmayıdı. Yani ondan çıkıyordu elektromagnet meydanı adamda organizmine zararlı tasar kılıyordu derecede kuvvetli ege emez. Şunun için de bundan bemalı kokması buladı. Ne mümkün kızıydı? Misal için telefonda yaklaştırırsanız zaryatta durduğunda kızıp biterdi. Ne mümkün bu? Bu telefonda özü de yapılaştırırken bu siz bataryadan kuvvet alanı bataryadan işledi telefon ve bitti iş kıladı. Yani elektrikli otkızış noktayı nazarından bir gün iş kıladı. Bataryadan aladı, buldu. Yani zaryatta durduğun da ham bataryadan zaryatlıydı, ham telefonunu işletiyordu. Şu taşkarından geledikten tok iki de iş tıkılıştı gerek vardı. Ve şunun neticesi de telefon kızıp getirdi. Ve bazen cüde kemden kem halatladı telefonda batarya portlayıp geçişi mümkün. Cüde kem halatlı portlaydı. Belesler ve atrafiklerinde hemen telefon var. Kimler de iki üçte adam var. Mahallede sanırsız 100-150 de telefon var. Kışlak sanırsız 1000 lep telefon var. Lekin portlayıp geçip kaptı diyen yaptı. 3-4 yılda bir eşitmesiz ümme eşitmeyiz. Misal için telefonlarda ki yani ki 20 yıldan ortada vakti oldu bizge. Yani başta cöyde bundan mümkün bugün ammalaşık etkendik. Hemen için de telefon bağlı ki 20 yıldan ortada vakti oldu. Ben bir anlamda şahsi tanışlarımda orası da telefonum portlayıp gitti diye ondan da işitmedim. Portlayıp gittip kimdir küydürüp koyuşu bu telefon zararlardan biri. Şunun için belki doktorlu yapın. Bir tanışımda benim telefonum portlayıp gitti, yanıp gitti diye yaptı işitmedim. Kaçan portlayıp telefon? Kaçan ki dasturi cihattan nasaz bulsa. Yani bataryanı kuvvetleş çağıda dasturi nasaz bulaydıken bulsa, skemalar notor tüzülgen bulsa, o şimdi portlayıp geçişi mümkün. Ya ki telefonun izolasyası büzülse. İzolasyası büzülse dediğimiz, yani notor faydalanırsa, telefon cüde sıkta kop gitediğim bulsa. Misal için yazda, maşinanın torpedasiga telefonni qo'yib qo'yadigan bo'lsangiz, o'sha oynadan tushgan temperatura 60-70 gradusdan oshib ketadi. Bunaqa paytda telefon buzilishi mumkin. Ya'ni telefon texnik jihatdan nosoz bo'lsagina, o'shanda portlab ketib qolishi mumkin. Yoki telefonni olib turib, olovga otsangiz, o'shanda portlab ketishi mumkin. Texnik jihatdan nosozlik yuzaga keladi, izolyatsiyasi buziladi va shu holatda portlab ketib qolish ehtimolligi bor. Hangi halde portlamaydı? O'zlariga tasdiqlasam bo'ladi, atroflarida deyarli hech kim atrofida telefon shu vaqtgacha portlamagan. Endi zaryatda turganda telefonda bitta zarari bor. Masal uchun vannada cho'milib turgan bo'lsangiz, telefoningiz zaryatda bo'lmaydigan bo'lsa, vannada birgalikda cho'kib ketib qolsangiz ham u hech qanaqa sizga ta'sir qilmaydi. Batareykasidagi elektr quvvati odamni zararlash uchun yetarli emas. Faqatgina tarmoqdan zaryatlab turgan paytingizda tarmoqda simi ham qo'shilib birga tushib ketib qoladigan bo'lsa, bu 220 volt kuchlanishli energiya unda odamni o'ldirib qo'yishi mumkin. Ana unda zaryatda turgan telefonda oqibatida vafot etib qolish mumkin. Lekin bu ham telefonni ayb emas, bu noto'g'ri foydalanishda ayb. Umuman olganda mana telefonlardan foydalanishga 30 yildan ortiqroq vaqt bo'ldi, ommaviy foydalanishga 30 yildan ortiqroq vaqt bo'lgan bo'lsa, qandaydir kasalliklar keltirib chiqarish nuqtai nazaridan yoki qandaydir boshqa ta'sirlar jihatidan ko'pgina tekshiruvlar o'tkazilgan. Lekin jiddiy zararlar aniqlanmagan. Faqatgina telefonda me'yorida foydalanish kerak. Misol uchun ekranga qarab turganda, bu kompyuter ekraniga qaraysizmi, telefon ekraniga qaraysizmi? Ko'zni og'ritadi dedi. Ko'z uchun telefonga qaradingiz nima, atrofga qaradingiz nima? Farqi yo'q aslida. Faqatgina bu narsalarga qarab turganda ko'z kamroq yumiladi. Mana shu qovoqlarimiz kamroq yumiladi, natijada ko'zni qurish yuzaga keladi. Ko'z qurib ketib qoladi. Shuning uchun bunaqa narsalardan foydalanganda ko'zni ochib yumib turishni mashq qilish kerak hamda yaqinga tikilib turaversa, hali uzoq vaqt yaqinga tikilib turaversa ko'zni mushaklari charchaydi.
va ora-orada uzoq-uzoqlarga tikilib bu mushaklarga dam berish kerak. Shu xolos. Yana o'rganib qolish mumkin telefonga zararlardan biri hamda xotirani biroz pasaytiradi. Ya'ni xotirani pasaytirishki, endi xotirani ham mashq qildirib turish kerak aslida. Mushaklarni mashq qildirsangiz, tosh ko'tarsangiz, boshlatsangiz, mushaklar quvvat kelganda xotirani ham mashq qildirish kerak. Xotirani mashqi bu kitob o'qish, she'r yodlash, mana bunaqa narsalar. Endi hozir shunaqa bo'lib qoldiki, hamma narsa telefonda. Hatto telefon nomerlari ham yodlanmaydi. Boshqa narsa nima zarur bo'ladigan bo'lsa yozib qo'yiladi. Shuning uchun xotira mashq qilinmaganligi oqibatida pastlaydi. Ozgina qo'shimcha kitob o'qilsa, boshqa qilsa, telefon to'g'ridan to'g'ri buni pastlatmaydi. Va yana bir marta aytaman, me'yorda foydalanish kerak. Hech kim so'ramagan bo'lsa ham menga, mendan bu haqda shuni tushuntirib berishga qaror qildim sizlarga. Shuning uchun ham tushuntirib berdim. Kelajakda ham yana qandaydir mavzular bo'lib qoladigan bo'lsa, nimadir fikrlarimda aytishim kerak bo'ladigan bo'lsa, shu kanalda, shu playlistda, shu narsalar haqida aytib o'tib ketaman. Omon bo'linglar.